Bismillahirrahmanirrahim. Şifahiye dersini, yani 74. dersini uçtan aldım. Şu kaydını bilip olsak inşallah yaxşı bo'ladi. Muzari fe'lida, yani hazır ikili zaman fe'lida nechta holat bor deyilsa, 3 holat bor deb javob beriladi. Birincisi mana raf, ikincisi nasb, üçüncüsü jazmdir. Ko'pincha raf alomati zamma, ya'ni u, nasb alomati fatha, ya'ni a, va jazm alomati sukun bo'ladi, ya'ni dumaloq belgi. Raf holati mana birinchisini o'tamiz. G'oyib Üçüncü şahs, mene yektubu. Yukarıda ayetildi, raf alamadı zamma mene kopinçe. Beni tepesi zamma nazarı tutul yaptı. Yektubani, bu yerde raf alamadı irabını nıksatına nedir? Nukuydu, utamız kaydasın. Muhatab mene ikinci şahs, mutekellim. Birinci şahs mene ektubu, nektubu. Beni tepesi zamma, bu yerde bu fil, raf alatı durdu değil edi. Muzari filinin şahs koşumçaları siz, yani mene bu bir sigadı, bir sigadı. Bir sigaga ya'ni shaxs qo'shimchalari qo'shilmagan. Bir sigada xo'p, lom illat harfi bo'lmasa raf holati zamma bilan belgilanadi. Bizga ma'lumki, sarf ilmida 3 ta illat harfi bor: vav, alif, yo. Bu yerda hech qaysi illat harfi topilmayapti. Shuning uchun raf holati zamma bilan belgilanadi. Mana birinchi tepasi zamma, bu yerda ham xuddi shunday. Tasniyalar mana Yaktubani, taktubani. Muzakkar jamlari taktubuni, yaktubuni. Va muxotab muannas birligida taktubini. Raf alomati i'rob nuni deb ataluvchi nundir. Mana bu qizilda belgilab qo'ygan nunni nazarda tutilyapti. Bu yerda raf alomati i'rob nuni hisoblanadi. Bularga jazm qiluvchi, nasb qiluvchi harflar kelsa, bu nunlar tushirib yuboriladi. Shuning uchun bu i'rob nunlari raf alomati deb aytiladi. Eslatma, oxir illat harfi bilan tugallangan fe'llarda illat harfini zamma bilan aytish tilga og'ir bo'lgani uchun raf alomati bo'lgan zamma bordek faras qilinsa-da, soqat bilan aytiladi. Yarmi aslida yarmi yu bo'lgan, mana yarmi yu deb tilga aytish qiyin bo'lgani uchun yeni tepasiga zammani tushirib yuboramiz. Bu sarf ilmidan bizga ma'lum, yoki zamma og'ir, unday zammani tushirib yuboramiz deb aytiladi. Yad'u asada yad'u bo'lgan, mana vavga zamma og'ir, unday vavni tushirib yuboramiz, shunda yad'u bo'ladi. Faraz qilamiz, shu yerda vavni tepasida ham, yoni tepasida ham zamma turibdi deb. Yaxshi asada yaxshayu bo'lgan. Sarf qoidasi shunday qoida bor: yo mutaharrik, ya'ni harakatli, mo qabli maftuh, ya'ni uni oldidagi harfning harakati, ya'ni fathali. Harakati fathali bo'lgani uchun unday yon alifga qalb qilamiz deyiladi. Yaxsha, ya'ni qalb qilamiz degani alishtiramiz. Degani bo'ladi, yaxshi ko'rinishga keladi. Yurma, yurmayu bo'lgan, mana bu yaxshi bilan qoidasi bir xil. Shuni bilib olaylik, raf holatida bu illat harflar o'z o'rnini tutadi. Jazm qiluvchi harf kelsa, bu illat harflari tushirib yuboriladi. Uni quyida o'tamiz qoidasini. Muzori fe'lining oldiga nasb va jazm qiluvchi harflar kelmasa, albatta raf holatida bo'ladi. Shuningdek, bo'lishsizlik alomati bo'lgan la va ma harflari bilan kelganda ham muzori raf holatida bo'ladi. Bu xil muzori fe'li nafi yoki muzori manfi deb yuritiladi. Fe'li nafi sarfi mana la yaktubu. Yaktubu yozadi bo'lsa, la kirgandan keyin uni bo'lishsizlik aylantiradi-da, yozmaydi degan ma'no beriladi. Muxotob mana mutakallim. O'z o'rnida turibdi fe'llar. Raf alomati raf holati tushunarli bo'lgan bo'lsa, nasb holatiga o'tamiz. Mana nasb qiluvchi harflar an, lan, izan, kaydir. Izan bu yerda har doim ham muzori fe'li nasb qilavermaydi. Uni shartlari bor. Quyida endi bu darsimizda berib o'tmadik, dars cho'zilib ketmasligi uchun. Bilib olaylik, izan doim ham muzori fe'li nasb qilavermaydi. Shaxs qo'shimchalari bi sig'ada nasb belgisi fathadir. Mana yaktuba, yaktuba asada yaktubu edi. Mana lan, ya'ni nasb qiluvchi harf kirdi va oxirini fathali qilib qo'ydi. Ushbu bi sig'ada mana nasb belgisi fatha o'z o'rnida turibdi. Qizilda belgilab qo'yganman. Illat harflardan vav va yoni fatha bilan aytish tiliga og'ir bo'lmagani uchun sog' harflardan farqsiz shu besifada fatha bilan nasb bo'laveradi. Yar miya, lan yar miya. Yuqorida o'tdikki, raf holatida yar miyu edi, yoga zamma og'ir, u zammani tushirib yuboramiz dedik. Ya'ni endi nasb holatida yoga fatha og'ir bo'lmas ekan, o'z o'rnida turar ekan. Lan yar miya, an yadu ova deb o'qiladi. Faqat oxir illat bilan Faqat oxir alif bilan tugallangan fe'llarda nasb alomati fatha taqdirda ko'ngilda bo'ladi. Lan yaxshi aslida lan yaxshaya edi. Bu yerdagi yen tepasi fatha ko'ngilda bo'ladi. Lan yaxsha qilib o'qiladi. Hargiz qo'rqmaydi degan ma'no beriladi.
an yurmaya, an yurma, an yurma aslida an yurmaya edi. Bu yerda ye ni faraz qilamiz tepasida a bor deb. Tasniyalar 4 ta, mana yaktuba, yaktuba, taktuba, taktuba nazarda tutilyapti. Muzakkar jamlar 2 ta, ya'ni yaktubu, taktubu nazarda tutilyapti. Bu muxotob muannas birligida, ya'ni taktubi nazarda tutilyapti. Ushbu jam 7 sig'ada, ya'ni mana shu barcha sig'ada, ya'ni 7 sig'ada raf alomati bo'lgan i'rob nuni yo'qotilishi bilan fe'l nasb holatiga ko'chadi. Yaktuba mana aslida mana bu nasb qiluvchi harf kirmasdan oldin yaktubani edi. Nasb qiluvchi harf kirdi, bu i'rob nunini tushirib yubordi. Oxirini ham qaraylik, taktubi aslida taktubina edi. Nasb qiluvchi harf kirishidan oldin nasb qiluvchi harf kirdi va i'rob nunini tushirib yubordi. Taktubi bo'lib qoldi. Nasb holati lan bilan nafi qilingan muzori fe'lining tuzilishi mana bu yerda berilgan g'oyib, muxotob, mutakallim deb. Nasb holati tushunarli bo'lgan bo'lsa jazm holatiga o'tamiz. Jazm qiluvchi harflar mana li, la, lam, lamma, indir. Lom illat harfi bo'lmagan muzori fe'llarning shaxs qo'shimchalari bi sig'ada jazm alomati sukundir. Mana yaktub, taktub, lam yaktub, lam taktub. Yaktub aslida yaktu bu edi. Jazm qiluvchi harf kirdi va oxirini sukun qilib qo'ydi. Va yana lom illat harfi bo'lgan muzorilarda jazm holatida lom o'rnida illat harfi tushiriladi. In yaxsha, in yad'u, in yarmi. In yarmi aslida qanday edi? Yarmi edi. Jazm qiluvchi harf kirdi va bu illat harfi tushirib yuborildi. Shunda in yarmi ko'rinishiga keldi. Tasniyalar 4 ta. Ya'ni mana bu yaktuba, taktuba, taktuba, taktuba nazarda tutilyapti. Muzakkar jamlari 2 ta, yaktubu, taktubu va muxotob muannas birligida, ya'ni taktubi raf alomati bo'lgan i'rob nun yo'qotilishi bilan fe'l jazm holatiga o'tadi. Mana in yaktuba aslida yaktuba ni edi. Jazm qiluvchi harf kirdi va bu i'rob nunni tushirib yuboradi. Jahd fe'lining tuzilishi mana berilgan g'oyib, muxotob, mutakallim sig'alari g'oyib 3-chi shaxs, muxotob 2-chi shaxs, mutakallim 1-chi shaxs. Eslatma, muannasning jamlari yaktubna va taktubna sig'alarida fathali nun shaxs alomati ismi zamir bo'lgani uchun 3 holat ham o'zgarishsiz qoladi. Mana yadxulna raf holatida ham, an yadxulna nasb holatida ham, lam yadxulna jazm holatida ham bunlar o'z o'rnida turibdi. Buni o'z o'rnida turishining sabablaridan biri mana bu yerda misolda qaraylik. Lam yaktubna, endi jazm qiluvchi harf kirdi. Bu nunni tushirib yuboramiz desak, mana bu yuqoridagi lam yaktub bilan bir xil bo'lib qoladi. Va ma'no chiqarishga, ma'no berishga qiynalib qolamiz va shuning uchun buni o'z o'rnida qoldiramiz. Lam yaktubna bo'ladi. Muxotobda ham lam taktubna o'z o'rnida turadi. Muzori fe'li borasidagi qoida mana shundan iborat edi.